assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga bo'yi o'sishdan to'xtagan insonni yoki bolani bo'yi o'sishdan to'xtagan bo'lsa uni bo'yi yana o'sadimi yoki o'smaydimi shu haqida ma'lumot berib o'tamiz do'stlar hayotning qonuni shundayki ozg'in inson semirishni semirganlar ozishni bo'yi pastak o'sishni bo'yi baland pastlashni xohlaydi demak do'stlar 18-20 yoshga yetib hamma inson o'zining bo'yidan yoki farzandining o'sha bo'yidan norozi bo'ladi va o'sha bo'y o'stirishni turli xil yo'llarini qidirishadi masalan turnikka bosil deydi yoki boshqa xil narsa qil deydi o garmon ol deydi bu haqda shuni hozir men sizlarga aytib o'taman demak bo'y o'sishi asosan oyoq suyaklarining hisobiga amalga oshadi bu naysmon nice ya'ni suyaklarning uchlarida o'sha maxsus hali suyaklanmagan o'sish nuqtalari bo'lib soddaroq qilib aytsak suyakning uchida tog'aga o'xshagan yana qismi qolgan bo'lsa o'sishning umidi bor va yana bir ma'lumot organizmda samatatrop garmoni bo'lib u gipofiz bezdan ishlab chiqariladi u suyaklarga ta'sir etib insonni bo'yini o'sishiga olib keladi agarda mana shu garmon ko'p ajralib suyaklarga ta'sir etsa bo'yi 2 metrdan ham oshib ketadi ya'ni bu gigantizm deyiladi agar mana shu garmon ishlab chiqarilmasa yoki kam ishlab chiqarilsa yoki ko'p ishlab chiqarilsa ham suyakka ta'sir etmasa nanizm, ya'ni bo'y o'smaslik holati paydo bo'ladi ya'ni suyakni o'sish nuqtalarini rag'batlantiruvchi vosita bu aynan samatatro garmoni hisoblanadi demak siz bolangizni bo'yidan ko'p norozi bo'lsangiz shifokor endokrinolog bilan maslahatlashgan holda samatotrop ukolni o'sha endokrinolog nazorati ostida qabul qilsangiz bo'ladi birinchi navbatda bolangiz o'sha endokrinolog ko'rigidan o'tish kerak o'sha qabulidan garmonlarning analizidan keyin esa unga davo choralarini ko'radi shunday qilib do'stlar bo'y o'sishi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat